Assalomu alaykum va rahmatulloh do'stlar. Men Abduhalim sizlarga keyingi telefonlarimizni taqdim etamiz. Yana yangi partiyalarimiz, yana telefonlarimiz kelgan rabochilari. Yangilari ham bor. Yangi desanglar, yangi rabochilar desanglar, rabochilarni qilib beramiz. Xudo xolosa, O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Zakaz qilaverasizlar bemalol. Uydagi ota-onaga, bola-chaqaga, oilaga eng yaxshi telefonlarimiz. Birinchi telefonimiz iPhone'dan boshlasak, tepadagilar korobka dokumentlar mana iPhone SE da zo'ri kelgan o'rtoqlar. Holat tiniq, Face ID emas u, turtoni. Bularda Face ID bo'lmaydi, nima atpishatga bo'ladi. Xo'p, turtoni bor. Mana ko'ringlar, iPhone SE jarri yonagan 256 GB xotiraligi, yo'ngisi ham baland 90 da atrofida. O'zim qiziqib oldim, holat o'ta ham tiniq ekan, mana 89 yo'ngisida SE o'rtoqlar. O'ta ham holati tiniq, radnoy holatda, garantiyalari bilan xudo xolosa 1 750 000 so'm qilib beramiz. Aloqaga chiqasizlar, SE so'ragan do'stlarimizga videoni yuborib ko'ramiz. Xo'p, keyingi telefonimiz ketdi. iPhone 7 Plusimiz o'rtoqlar. Bu mana korobka dokumentlari bilan, korobka ham o'ziniki. Kak palojni 256 GB xotira imikalardan o'tgan holatda. Buni ko'ramiz. Zaryadni hozir olayotgan zaryadga suqdik. Xo'p, akkumulyator. Akkumulyator adashmasam 100 usilini qo'yilgan. Uzoqroq yetadi zaryadi. Xo'p, operativ ustroysva iPhone 7 Plus Amerika region 256 GB xotiraligi. Xalinsmart do'konimizdan buni ham arzon narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Adashmasam 1 700 000 atrofida chiqadi. Yana bir ko'rib beramiz. Baland pastini kelishaveramiz. 7 plus 256-lik korobka dokumentini so'ragan do'stlarimizga videoni yuborib qo'yasizlar. Redmi 10 telefonimiz bor. Holati zo'r, aybi nuqson yo'q. 4 GB operativ, 64 GB xotira, tepada ham kolonkasi bor, pastda ham. Telefonda hali ovoz balandini so'ragan do'stlarimizga tavsiya qilaverasizlar. 50 megapiksel kamera, 5000 amper batareyka, 950 000 so'm qilib beramiz. Korobkasi yo'q, lekin 3 oy garantiya qilib beramiz telefonimizga. Telefonimizning garantiyasi uchun normallik. Redmi 10A holati tiniq, aybi nuqsoni yo'q, korobkasi yo'q, lekin garantiyalar qilib beramiz. 5000 amper batareyka, hamma yo'q radnoy holatda, imikalardan o'tgan. Buni yaxshi tomoni protsessorlar Snapdragon bo'ladi. Qiynalmasdan ishlatasizlar. 64 GB xotira, 3 GB operativ plus bir qo'shiladi. Mana protsessor Snapdragon 680. Ishlatib mazza qilasizlar, xudo xolosa puliga arziydi telefonimiz. 850 000 so'm qilib beramiz bu telefonimiz. Redmi 12C telefonimiz ham bor. 128 GB'ligi, 4 operativga 128 xotira, 1 million so'm qilib beramiz telefonimiz. Bez korobka, 3 oy garantiya, bepul dostavka O'zbekiston bo'ylab. Endi bepul dostavka deganda o'rtoqlar, pochta orqali, AMO pochta, BTS pochta orqali chiqarib beramiz. Redmi Note 12'miz bor. Korobkasiga ozgina qashilingan joylar bor, endi rabochi, lekin holati zo'r, radnoy, so'kirmagan, alishmagan, 6 operativga 128 xotira, 50 megapiksel kamera, 5000 amper batareyka. Telefonimiz radnoy holatda, imikalardan o'tgan, ikkita sim karta, bitta flash karta. O'zimizga, oilamizga ishlatgan yaxshi telefon. Ovozi baland, zaryad uzoq ketadi, sviyasi yaxshi. Bu telefonimizni Xalinsmart do'konimizdan 1 250 000 so'mga xarid qilishingiz mumkin, 3 oy garantiyalari bilan. Keyingi telefonimiz Redmi 12. Redmi 12 ikkita bor ekan. Ko'rishingiz mumkin uni. Qora rangda, ko'k rangdagisi. 8 GB 256-ligi hamda 4 GB 128 GB'lik. Bunisi havo rangida, ikkalasining korobkasi yo'q, lekin garantiyalar qilib beramiz. Imikalar o'tgan holatda 1 450 000 so'mga 8 GB 256 GB'ligi korobkasi bo'lishi kerak, buni ko'rib beramiz. Korobka 3 oy garantiya, telefonimiz zo'r holatda. Radnoy holatda telefonimiz 1 450 ga 8 GB 256-lik, 1 150 000ga korobkasi yo'q, 4 GB 128 TB'lik Redmi 12. Kalasi ham zo'r, baho berib ko'rasizlar, turishlarini qaranglar. Puliga inshaalloh arziydi qimmatdalar. Telefonda, videoda do'stlarimizga tarqatib ko'rasizlar. Redmi 12 so'ragan do'stlarimiz. Redmi 12 ni klientlarimiz ko'p so'rayap turdi. Shuning uchun olib kelib qo'ydik. U korobka dokumentligi ham bor, mana bitta oxirida ko'rsatamiz uni ham. Bu ham zo'r, puliga arziydi, xudo xolosa. Redmi Note 12 bo'ldi, Redmi 12 bo'ldi. Endi Samsung Galaxy A52 ni radnoy holatdagisi, Samsung Galaxy A52. Korobkasi yo'q, lekin garantiyalar qilib beramiz. O'zimiz ukamizdan olganmiz. Garantiyalar bor. 8 GB operativga 256 GB xotira, abadoylarni ham ko'ringlar, tiniq holatda. Shilingan, chizilgan, urilgan joylari yo'q. Parol o'rtadan lekin. Parolni ham ko'rsatib ko'ramiz. Mana ko'ryapsizlar. Hop, hozir xotiralarni ko'ramiz telefonimizni.
8 GB operativ 256 GB xotira RAM holatda aybi nuqson yo'q 5000 amper batareyka telefonimizni 3 oy garantiya qilib beramiz. IMEI'lardan o'tgan holatda tiniq, aybi nuqson yo'q telefonimizni Halim Smart do'konimizdan 1450 ga xarid qilishlar mumkin. 4 ga 128 TL'ga mana shunaqa narx sotib turdik. Juda zo'r imkoniyat 52 yoki 256 TL Samsung so'ragan do'stlarimizga 1.5 million so'mam emas, 1.450 million so'm qilib beramiz. Videoda yaqinlarga jo'natib qo'yamiz o'rtoqlar, bunday qilib turib, podelitsa tugmasini bosib qo'ysanglar, tanishlarga yetib boradi. Sizlar sababli tanishlaringiz ham xudo xolasa yaxshi telefon arzon narxda xarid qilish mumkin. Samsung Galaxy A33 BG salafonlari ham olinmagan, holati tiniq, aybi nuqson yo'q, korrupsiyasi yo'q, lekin 3 oy garantiya qilib beramiz, 6 GB operativ 128 GB xotira, 1 million 650 000 so'm qilib beramiz telefonimizni. Telefonimiz xudo xolasa puliga arziydi, 2 martalab 1 million 650 ga 6 ga 128 TL'ga xuddi shuni korrupsiya dokumentligi ham bor. Bunisi 1 million 750 000 so'm bo'lishi kerak. Aynaqa 100 000 so'm farqi bor. Korrupsiyasi yo'q 650 ga, korrupsiyasi bor 750 ga o'rtoqlar. 33 lar juda zo'r telefonlar qo'lga ahsham o'tiradi. Beji badde shaklati ham bo'ladi. Bo'lib ham bular yangi deb bir qo'l ishlangan telefonlar. Tavsiya qilib borasizlar Samsung Galaxy A33 da. Samsung'da yaxshisini yangi degan axtarayotgan do'stlarimizga stekli chihullar sovg'a qilib beramiz. Unisini ham, bunisini ham sotib olsanglar. Arzon narxda yana telefonlarimiz bor. Bu Redmi 9A telefonlarimiz. Holatlari zo'r, aybi nuqson yo'q, IMEI'lardan o'tgan hammasi, korrupsiya dokumentlarigacha bor. Bular korrupsiyasi tushmaydi ko'p. Chunki kompyuterdan o'tgan bo'ladi, IMEI'si 13 megapiksel kamera, 5000 amper batareyka, 2 operativ 32 xotira bo'ladi. 550 000 so'mdan qilib beramiz, radni holatdagilarni ustiga ko'rmagan, alishmagan, garantiyalari bor. 550 000 so'mni O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimizdan bor bu telefonlarimizga. Arzon telefon so'ragan do'stlarimizga tavsiya qilamiz. Bu xolasa puliga arziydi. Redmi 13C telefonimiz mana korrupsiyaligi 1 250 000 so'mga 4 ga 128 TL'lik IMEI'lardan o'tgan holati tinnig'ini qilib beramiz. O'rtal 50 megapiksel kamera, 5000 amper batareyka bo'ladi. 1 million 250 000 so'mga arzon narxda xudo xolasa. Korrupsiya dokumentlari bilan Redmi 10C telefonimizdan bor. Holati yaxshi, aybi nuqson yo'q buni ham. Korrupsiya dokumentlari bor, 4 operativ 128 xotira, 850 000 so'm garantiyalar qilib beramiz. Ishlashi zo'r. Aybi nuqsoni yo'q, xudo xolasa. Redmi Note 9 Pro so'raganlarga marhamat. Tanda holatdagi 1 million 150 000 so'mga 6 operativ 64 xotira, kamerasi ham 64 megapiksel bo'ladi, yaxshi kuchli. Telefonni ko'ringlar, abadoylari ham o'ta ham tanda holatda telefonimiz. Bu telefonimizni Halim Smart do'konimizdan 1 million 150 000 so'mga xarid qilishingiz mumkin. 1 million 150 ga xudo xolasa puliga arziydi. 7000 amper batareykali telefonimiz, Tecno Pova 4i. Eng yaxshisidan NFC'lari bor, korrupsiya dokument, adashmasam zaryadchi chihollarigacha bor. 8 operativga 128 xotira, atiga 1 million 250 000 so'mga oxirgi narxi 1 million 250 000 so'm. 3i ham bor, Tecno Pova 3i. Bu 4 ga 128 TL, lekin bu ham 7000 amper batareyka bo'ladi. 4 operativga 128 xotira, korrupsiya dokumentlari bor, IMEI'dan o'tgan holatda. Buni batareykasi 7000 amper bo'ladi. Qolganlarga qaraganda shu batareyka tomonlama bular farq qiladi. Mana 4 operativ 128 xotira 7000 amper batareyka bo'ladi. Zaryad juda uzoq ketadi. Bu Pova 4 ham batareykasini ko'raylik-chi. Yonoq ekan Tecno Pova 4. Ana 8 operativga plus qo'shiladi 128 xotira. Bu 6000 amper batareyka. Tecno Pova 4 da 6000 ekan, 3 da 7000 amper batareyka. Hop, Redmi 12 mas holati tinnig'i yangidek mana. Korrupsiya dokumentlari bilan 8 ga 256 GB'ligini 1 million 450 000 so'm qilib beramiz. 3 oy garantiya, bepul dostavka. O'zbekiston bo'ylab aloqaga chiqarasizlar Redmi 12 so'ragan do'stlarimizga videoni yuborib qo'yamiz do'stlar. Bu planshetlarimiz bekorga qo'yib qo'yganimiz yo'q. Bolajonlar uchun eng yaxshisi 3-4 yildan beri o'zimiz sotamiz. Garantiyalarni qilib beramiz, dastavkalarimiz bor. Bunisini 4 ga 128 TL katta 300 Pro 500 qilib beramiz. Buni 600, bular uchalasi ham 600 dan ekan. 600 000 so'mdan bular qilib beramiz. Buguncha shu, telefonlarimiz yana ko'p. Yangi desanglar yangisidan, rabochiy desanglar rabochiysidan qilib beramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib, do'stlarimizga yuborib qo'yamiz. Kommentariyaga albatta video yoqdimi, yoqmadimi, narxlar qanaqa ekan yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar. Albatta bizdan kelib telefon olinglar. Sotmoqchi bo'lsanglar ham o'zimizga kelaveringlar. Sotib olamiz telefonlarni.